46 sonimizda to'r soni o'nlar xonasida turibdi. O'nlar xonasida va hisoblasak bizda 4 ta 10 talikni bildiruvchi rasmlarimiz bor. Demak, bunimiz bitta 10, ikkinchisi 3-chisi va 4-chi rasm. Demak, 4 ta 10 imiz bor ekan, 4 ta 10 ni bildiryapti va birlar xonasida turuvchi 6 imiz bo'lsa, birlar xonasida turuvchi 6 imiz bo'lsa, 6 ta 1 imiz bor ekanligini bildiryapti. 46 soni 4 ta 10 va 6 ta 1 dan iborat ekan. Demak, buni shu ko'rinishda aytganimizdek yozib olamiz. 46 soni 46 soni teng bo'lar ekan 4 ta 10 4 ta 10 qo'shuv 6 ta 1. Demak, 46 teng bo'lar ekan 4 ta 10 va qo'shuv 6 ta 1. Keninglar shu sondan 4 ni ayirib tashlaymiz. 46 dan 46 dan 6 ni chiroyli qilib olamiz. Ayirib tashlaymiz 4 ni va javobini hisoblaymiz. Bunda bizda nechtadir ham 10, nechtadir 10. Demak, nechtadir 10 va nechtadir 1 qoladi. Nechtadir 1. Bu yerlarga mos sonlarni yozib olamiz. Demak, 46 sonidan 4 ketyapti va e'tibor bersak, birlar xonasidan 4 tasini olib tashlaymiz. 6 tadan 4 tasini. Bularni shaklda ko'rsatib ko'ramiz. Demak, 1, 2, 3, 4. 4 ta sariq shaklimiz ketdi. Demak, bizda nechtasi qoldi? 1, 2, 2 tasi qoldi. Undan oldin 46 dan 4 ni ayirganimizda nechta 10 imiz qoldi? Nechtasini olib tashladik? Hech qanchasini olib tashlamadik. Shuning uchun bizda 4 ta 10 qoldi. Va sariq shakllarni olib tashlaganimizdan keyin 2 ta 1 qoldi. Aynan shuni boshqacharoq yozsak yoki davomidan yozadigan bo'lsak, demak, 46 sonidan 4 ni ayirib tashlasak, bizda 4 ta 10 qolar ekan. Demak, 10 lar xonasida 4 ta 10 imiz qolar ekan va 1 lar xonasida bo'lsa 2 ta 1 larimiz qolar ekan. Demak, ayirayotganda ham e'tibor berdik. 46 da 6 birlar soni 1 lar xonasida turibdi. Undan 4 ni ayirib tashladik. 1 lar xonasidagi 2 qoldi. 10 lar xonasidagi 4 esa 40 ni bildirib o'z holicha turibdi. 46 ayiruv 4 42.